Ukrainadagi so'nggi vaziyat. AQSh Kongressi vakillar palatasi Ukrainaga 40 milliard dollarlik yordam paketini ma'qulladi. Bu paketdan 23,5 milliard dollari harbiy yordam, qolganini gumanitar va iqtisodiy ko'mak tashkil etadi. Pentagon matbuotiga Ukrainaga yetkazib berilgan yoki yetkazib berilishi rejalashtirilgan qurollar ro'yxatini chiqarib yubordi. Unda javelinlar va kamikadze dronlardan tashqari 7000 dan ortiq o'qotar qurollar va 50 milliondan ortiq patronlar, shuningdek, piyodalarga qarshi minalar, portlovchi qurilmalar, ratsiya va boshqa ko'plab qurollar joy olgan. Moldova davlat rahbari yaqin bir necha hafta ichida respublikaga xavfsizlik sohasida hech narsa tahsis solmayotganini aytdi, biroq u provokatsiyalar ehtimolini qayd etdi. Amerika Qo'shma Shtatlari Tayvan mustaqilligini qo'llab-quvvatlamaydi va yagona Xitoy siyosatini boricha qabul qiladi. AQSh Davlat departamenti. Ukraina Rossiya Federatsiyasining Belgorod viloyati Salohiy qishlog'ini o'qqa tutdi. Qurbonlar bor. Rossiya rasmiylari Ukrainadagi maxsus harbiy operatsiya davomida halok bo'lganlar soni va ularning shaxsini yashirmoqda. Buyuk Britaniya NATOga a'zo bo'lish masalasini hal qilayotgan Shvetsiya bilan xavfsizlik kafolatlari bo'yicha shartnoma imzoladi. Yaqin fursatlarda Finlandiya bilan ham shunday shartnoma imzolanishi kutilmoqda. Rossiya Federatsiyasi g'arb sanksiyalari fonida qanday yashashni davom ettirishni to'liq biladi. Sergey Lavrov. Rossiya Federatsiyasi va Ukraina o'rtasida aloqalar davom etmoqda. Mariya Zaharova. Yaponiyaning yetakchi korporatsiyalarining Rossiyaga qarshi sanksiyalar joriy etilishi tufayli ko'rgan yo'qotishlari 2 milliard dollardan oshdi. Rossiyaning 4 nafar gubernatori sanksiyalar tufayli iste'foga chiqdi. Elon Musk Twitter'ni sotib olgandan so'ng Donald Trumpning ijtimoiy tarmoqdagi doimiy taqiqini bekor qilishini aytdi. Menimcha Donald Trumpni taqiqlash xato bo'ldi. Chunki bu ko'pchilikni tarmoqdan begonalashtirdi va yakunda Donald Trumpni o'z fikrini bildirish huquqidan mahrum qildi, deydi Elon Musk. Estoniya va Finlandiya gaz yetkazib berishda uzilishlar yuz bergan taqdirda bir-biriga yordam berish yuzasidan shartnoma imzoladi. Germaniya tashqi ishlar vaziri Annalena Baerbock Germaniya Ukrainaga zamonaviy tanklar va gaubitsalar yetkazib berish, shuningdek, Ukraina harbiylarini o'qitishni boshlashni rejalashtirayotganini aytdi. Yevropa komissiyasi Ukrainaga qishloq xo'jaligini qo'llab-quvvatlash uchun 400 million yevro ajratdi. Amerika davlat rahbari Jo Bayden Ukrainaliklardan barcha don zaxiralarini olmoqchi. Amerika Qo'shma Shtatlari davlat rahbari hayratda qoldiradigan bayonot bilan chiqdi. Ukraina omborida 20 million tonna g'alla bor. Biz hozir ularni qanday qilib mamlakatdan olib chiqishni aniqlashga harakat qilmoqdamiz. Bu butun dunyo bo'ylab narxlarni pasaytiradi.